Вечером играем большой шоу, haромmi? Наверное. Окей, я тебя люблю. Семечки куплю, jonim. Семечки купишь? Э? Ну, я тебя тоже люблю. За семечки я тебя тоже люблю. Jonim meni, asolim meni. Zamira meni sasuvcham. Сосучам. Так, Сосучам. Ты в эфире? Ты в эфире, Сардор, да? Нет, эфир нету. Нету эфир. Нет эфир, jonim. Сейчас. Есть эфир. Сардор, эфир есть. Jalab. Меня полностью Замира где, Замира где, меня открытый блог. Замира где, Замира где, полностью напиши. Чат. У меня тоже аудитория. Zamira, Сардор, где Zamira, не пьяный haromi. Ichma. Сардор? Я уже потрезвела. Ты, блядь, ты спортсменка, блядь. Я спортсменка. Да. Ну, чуть-чуть могу выпить. Что пить, jonim? Шампанское. Шампанское. Знаешь? Знаешь, шампанское знаешь? Вот. А. Просекко выпили. Jonim, я проверяем, встречаем, я проверяем. Ты силка, я не силка, проверяем. Jonim, ты не силка уже, ты большой jalab, я все аудитории говорю меня. Знаю меня? Джон, ты тоже уже не селка. Я точно силка, jonim. Мгм. Джон- Ты пиздобол. Зачем я пиздобол? Зачем я не силка, jonim? Я силка, я уверен. Потому что... Да, к тебе Рита приезжала, Дина приезжала, мультик. Ты там кого-нибудь чпах-чпох сделал? Чпох-чпох, хотя бы одноразово чпох-чпох не сделаем, jonim. Серьезно. Окей, я приезжаю в Дубай. Jonim, Окей, когда я приезжаешь? приезжаю в Дубай. Ты приезжай в Дубай? Если у тебя... Да, если у тебя кровь есть, значит, ты не селка. Если нету, значит... А. Если нет крови, значит, ты не селка. У тебя кровь есть? У меня кровь есть. Окей, я проверяем. Ты меня проверяем, я тебя проверяем, jonim. Хорошо, Джаном. Хорошо, ты силка, я свадьба. Ты не силка, я не свадьба, харом. Хорошо. Хорошо, окей. Вечером говорю. Bye-bye, спокойной Окей, ночи, хорошо. jonim. Bo'pti. Все, спокойной ночи. Давай. Jonim, давай. O'rischa gaplashishni bilmayman, Zamira bilan telefonda gaplashyapti. Ko'rib turibman, я знаю, ты знаешь. Umuman gaplashmaganmiz, ishonasiz? Buni qarang. Shuncha paytdan beri tanishmiz-ku, necha yildan beri. Buni qarang. Faqat menga sasuvcham, jonim, bir balo deydi. Men ham unga o'zbekchalab yozaman. U tushunmaydi, men ham tushunmayman uni. Pervod qilib oladi hozir zamon. Men o'zbekchalab yozganlarni perevod qilib yozyapti u menga. Pervod qilib oladi o'zi. Серьезно. Ha, Google'ni pervod. Voy iflos, men aytyapman, bu qanday menga o'zbekchalab yozyapti bu. Sasuvcham deydi meni. Mana. Sasuvcham dadasi deydi, mana. Mana, onasini sizga, mana. Biza bu bilan o'zbekcha gaplashamiz, mana. Ishonmaysizlar, mana. Jonim, dadasi, onasi, sasuvcham, mana. Sasuvcham, jonim, tvoy gul begim deydi mana. O'zbekcha gapiradi begim. Bu menga o'zbekcha gapiradi. Bu menga o'zbekcha gapiradi. Men majbur ruscha gapirmayman. Вообще ruscha gapirmayman telefonda. Menga jonim, sevgili, asalim, gulim, begim, shakarim, sasuvcha. Bila. Endi shirin uxlasak bo'ladi. Zamira moy jonim, Zamira moy sasuvcha. Zamira moy prinsessa. Dil mein band ho. Raqobatlashsin. Men Sulton Sulaymonman onasini sizga. Men Sulton Sulaymonman. Oh! Asalim. Hayotimda spirali. Zamira jonim meni. Raqobatlashsin. Men Sulton Sulaymonman men. Multik ham, Zamira ham, Dina ham, Rita ham, butun hammasi men uchun raqobatlashsin. Meni har bitta nigohimni o'ziga tortish uchun bular raqobatlashsin. Mana Zamira mamma qo'ydirdi. Zamira mamma qo'ydirdi. Kim uchun? Men uchun. Men uchun Zamira yangi noviy mamma qo'ydirdi. Raqobatlashsin bular. Musobaqa o'ynashsin, musobaqa. Men jalab Sulton Sulaymonman men. Men qirolman nahvi. Butun saroyimdagi kanizaklar, malikalar men uchun bahslashsin, shartlashsin. Men bittaman nahvi. Endi lekin uxlayman onasi sizga. Uyqu turadi. Zamira. Jonim. Вечером большой шоу. Вечером большой шоу. Ты я на любой задание играешь. Endi toshni uxlayman lekin g'amim chiqdi. Multikni sevaman. Zamirani yaxshi ko'raman. Dinani ona Multik ham shaqda ekan-ku. Yeb banavrot hammasi shaqda ekan.